Hamage, assalamu alaikum azizler. Z Muallima kanalımge hoş gelipsiz. Sizler bilen men Yavhar Shodbegim Bekir Zufar ve tillarni o'rganishda davom etamiz. Bugun sizler bilen ingliz tili dersimizni o'tamiz ve o'ta iqtidorlilar uchun ingliz tili noldan video darsliklari to'plamining 30-chi soniga ham yetib kelibmiz azizler. 5 darsdan keyin bu dersimiz bu darsliklar to'plamimiz o'z nihoyasiga yetadi azizlar. Azizlar, bugun sizlar uchun juda yam ajoyib mavzuni tayyorlab qo'ydim. Juda ko'p o'quvchilarim bu mavzuni mendan ko'p so'rashadi. Farqi nima ustoz de? Bu so'zlarni tarjimasi lug'atda bir xil. Ya'ni tarjima qilganingizda "dadil" degan tarjimani ko'rasiz. Shuning uchun ham ko'pchilik bu so'zlarni farqiga borishga qiynaladi. Bugun esa men sizlarga tushuntirib beraman va inshaalloh sizlar hech qachon bu so'zlarni adashtirmaysiz va to'g'ri kerakli yerlarda to'g'ri qo'llaysiz azizlar. Demak, birinchi so'zimiz bu travel. Travel. Bu so'z umumiy so'z bo'lib, ya'ni barcha mana shu bugun sizlar bilan ko'rib chiqadigan so'zlarimizning umumiy bir yig'indisi deylik, bo'lib, u fe'l shaklida ham, ot shaklida ham ishlatiladi. Misol uchun mana bu gapga e'tibor qiling. She travels a lot. She travels a lot. U juda ko'p sayohat qiladi. Ya'ni, demak, bu so'zning tarjimasi sayohat, sayohat qilmoq ekan. Keyingi so'zimiz esa journey. Journey. Bu so'z nazdida, nazarida ko'pincha bir nuqtadan, misol uchun A nuqtadan B nuqtaga yetib olish nazarda tutiladi. Va ko'pincha bu yerda qisqa sayohatlar nazarda tutiladi. Ya'ni shu A nuqtadan B nuqtaga yetib olasiz, bu sizni bir qisqa sayohatingiz hisoblanadi. Misol uchun we had a wonderful journey across the country. Keyingi so'zimiz holiday. Holiday. Va bu so'zni ikkita tarjimasi bor. Ya'niki, bilasiz, British English va American English bor. Va Amerikada bu so'zni boshqa ma'noda, Britanda, Birlashgan Qirolliklarda boshqa ma'noda ishlatishadi. Ya'ni bu yerda Amerikada biz bu so'zni bayram ma'nosida ishlatamiz. Va bu yerda esa biz bu so'zni ta'til ma'nosida ishlatamiz. Okey ustoz, unda Amerikada ta'til deganda qaysi so'zni ishlatishadi deb so'rayapsizmi? Mana bu so'zni ishlatishadi. Vacation. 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 Holiday emas, vacation so'zi ishlatiladi. Holiday esa ko'proq bayram ma'nosida ishlatiladi. Agar siz British Englishda gapirayotgan bo'lsangiz, I had a great summer holiday deysiz. I had a great summer holiday deysiz. Va bunda siz ta'til, ya'ni yozgi ta'tilni zo'r o'tkazdim deyotgan bo'lasiz. Agar siz American Englishda gapirayotgan bo'lsangiz, demak siz bayram ma'nosida ishlatasiz va misol tariqasida Eid is a Muslim holiday deyishingiz mumkin. Eid is a Muslim holiday. Keyingi so'zimiz esa ajoyib azizlar. Aynan mana shu holiday so'zini mana shu keyingi so'zimiz o'rnida ishlatishimiz mumkin ba'zida. Ya'ni keyingi so'zimiz day off. Day off. Ya'ni day off bu ishmas kun, ya'ni dam olish kuni. Masalan deylik, men shanba kuni ishlamayman va shunda Saturday is my day off deb aytishim mumkin. Yoki Saturday is my holiday deb aytsam ham bo'ladi. Va keyingi so'zimiz bu trip. Trip ham sayohat deb tarjima qilinadi va har xil
sayohatlar bor. Misol uchun, I'm on my business trip in Istanbul. Men ish sayohati bilan, ya'ni ruschada komandirovka deymiz-ku. Mana shu business trip bilan Istanbulga keldim. Va eng oxirgi so'zimiz bu men eng yaxshi ko'rgan tillardan biri, fransuz tilidan olingan bo'lib, voyage. Voyage, voyage. Bu dengiz sayohati degan azizlar. Misol tariqasida last summer I had my voyage to Monaco. O'tgan yozda Monakoga dengiz sayohati qildim. Shunaqa gaplar azizlar. O'ylaymanki, endi bu so'zlarni adashtirmasdan to'g'ri o'z yerida qo'llaysiz. Hammangizga rahmat. Videoni oxirigacha tomosha qilganlarga katta rahmat. Inshaalloh, keyingi darsligimizda ko'rishguncha o'zingizni ehtiyot qiling. Like va subscribe tugmalarini bosish esa esingizdan chiqmasin. Goodbye.